Statistik ma'lumotlarga ko'ra, startaplarning 90% muvaffaqiyatsizlikka uchrarkan. Biroq qolgan 10% ham sarmoyadorlarning oldingi barcha xarajatlarini bir necha barobarga ortig'i bilan qoplarkan. Bugun Qozog'istonda ko'plab turli texnologik tanlovlar va rivojlantirish tadbirlari o'tkazilyapti. Bu yerda o'sha oltin startapni topish maqsadida turli g'oya va loyihalarga ega bo'lgan sarmoyadorlar hamda biznesmenlar to'planishadi. Assalomu alaykum. Men Serik Akishev va bu The World of Startups dasturi. Almatida joylashgan Setbayev universitetida Makaton 2019 innovatsion moslamalarini ishlab chiqish bo'yicha 72 soatlik marafon bo'lib o'tdi. Bu tadbir ixtirochilar va imkoniyati cheklangan kishilarni birlashtiruvchi global harakatning bir qismi. Qozog'istondagi Tel-Aviv universiteti do'stlari uyushmasi va fuqarolik jamiyatini rivojlantirish uyushmasi ushbu tadbir tashkilotchilari hisoblanadi. Joriy yilda bizning jamoamiz 10 bo'ldi. Ularning har birida 4-5 nafardan odam bor. Demak, hammasi bo'lib 60 nafar ishtirokchi bor. Ularning orasida nafaqat Qozog'iston, balki Qirg'iziston, Tojikiston va birinchi marta O'zbekiston jamoalari ham ishtirok etishyapti. O'tgan yili o'zbeklar shunchaki kuzatuvchi sifatida qatnashgandi. Joriy yilda esa tanlovda ishtirok etishga qaror qilishdi. Ular turli toifalar bo'yicha ishtirok etishadi. Masalan, tayanch harakatlanish apparatida imkoniyati cheklangan bolalar uchun, ko'rish qobiliyati cheklangan, eshitish qobiliyati cheklangan bolalar uchun toifalar bor. Jamoalarga saralash va g'oliblarni aniqlash bir nechta mezonlar asosida amalga oshiriladi. Ulardan eng muhimlari prototipning mavjudligi, uning ishlanganligi, ya'ni tadqiq qilinganligi va keyinchalik sotish imkoniyati borligi. Shu tarzda imkoniyati cheklangan odamlar o'zlari uchun qulay bo'lgan moslamalarni olishadi. Ixtirochilar esa ijtimoiy tadbirkorlarga aylanishadi. Smart Jardim loyihasi ishtirokchilarini hozirdanoq keyingilar qatoriga kiritish mumkin. Startapchilar ko'p funksiyali tibbiyot karavotini ixtiro qilishdi. Bu mustaqil ravishda harakatlana olmaydigan, ya'ni o'zi o'tirib turolmaydigan va alohida e'tiborga ehtiyoj sezadigan insonlar uchun mo'ljallangan. Shuningdek, u 9 funksiyani o'z ichiga olgan: chaqiruv tugmachasi, massaj va isitish harakatlari, qo'llarni ko'tarish, oyoqlarni tushirish kabilar. Shu tarzda imkoniyati cheklangan odamning yotish turishi harakatlari boshqarib boriladi. Bu funksiyalarning barchasi birinchi navbatda orqa miyasi shikastlangan odamlar uchun mo'ljallangan. Bundan tashqari, innovatsion karavotga QR kod o'rnatilgan. Bu kodni skaner qilganda mobil ilova insonning kasalligi haqidagi ma'lumotlar, ya'ni uning to'liq kasallik tarixini ko'rsatadi. Mobilni qo'shimchaning negizgi xizmati qarapayim knopkaning analog turi. Bizning mobil ilovamiz xuddi oddiy tugmacha kabi ishlaydi. Ya'ni mijoz xohlagan paytda tugmachani chap yoki o'ng qo'li bilan bosishi va karavotning yuqori yoki pastki qismini ko'tarishi mumkin. Bundan tashqari, ushbu dastur yordamida hamshirani chaqirish va tanani massaj qilish funksiyasini ishga tushirish mumkin. Odan keyin massajni qo'shalat, ya'ni qarapayim knopkaning polniy analog versiyasi. Mana bu O'zbekiston jamoasi esa ko'chada yo'nalishni aniqlaydigan qurilmani ishlab chiqqan. U ayniqsa ko'rish va eshitish qobiliyati cheklangan odamlar uchun qo'l keladi. Chunki ular faqat oyoqlari ostidagi joylarni paypaslab yurishadi. Bo'yi barobar keladigan to'siqlarni his etishmaydi. Bu ko'chada yo'nalishni aniqlaydigan qurilmamizning prototipi. U bosh kiyimi ko'rinishida yasalgan. Innovatsion shlyapa funksiyasi avtomobil parktronikasi ish prinsipini eslatadi. Ya'ni agar mashina qandaydir bir obyektga yaqinlashsa, infraqizil datchik signallarni qabul qiluvchi va uzatuvchi qurilma ogohlantiruvchi signal bera boshlaydi. Bizning qurilmamizda esa datchik signalni motorga beradi. U esa o'z navbatida ishlab ketadi va tebrana boshlaydi. Prototipini yaratishda o'zimizda mavjud detallardan foydalandik. Kelgusida ularni kichikrog'iga almashtiramiz. Natijada innovatsion shlyapaning o'lchami 5-6 baravarga kichrayadi va shunga muvofiq mexanizmning energiya iste'moli ham sezilarli darajada pasayadi. Bizgacha ham bunday moslamalar ishlab chiqilgan, ammo ular Doppler yordamida ishlaydi, ya'ni to'siqlarga uchraganda ultratovush chiqaradi. Kompyuter platasi orqali o'tadi va keyin signal beradi yoki tebranish boshlanadi. Bu qurilmalar juda qimmat, $200-$300 ham yuqori turadi. Biz bu texnologiyalardan voz kechishga qaror qildik va infraqizil datchiklarni to'g'ridan-to'g'ri mototebratkichga uladik. Напрямую соединить инфракрасный датчик с вибромотором. Tashkilotchilarning so'zlariga ko'ra, Makaton kabi tadbirlar qozog'istonliklarning dunyo qarashini o'zgartiradi. Chunki hech qanday ekotizim harakatga keltiradigan impulssiz ishlamaydi.
Ixtirochi va imkoniyati cheklangan odamlar ushbu sohani rivojlantirishga ijobiy turtki beradi. Britaniyaning Merlin Entertainment kompaniyasiga tegishli Legoland bog'lari va Tussauds xonim muzeylari investorlar guruhiga 6 milliard AQSh dollariga sotilgan. Ushbu birlashma tarkibiga Lego asoschisi Oli Kirk Kristiansen oilasining Kirkby Invest kompaniyasidan tashqari Blackstone to'g'ridan-to'g'ri investitsiya kiritadigan jamg'armasi va Kanadaning CPPIB pensiya jamg'armasi ham kiradi. Kirkby vakillarining ta'kidlashicha, yangi aktiv ularga Legoland brendining rivojlantirish ustida yanada samaraliroq hamkorlik qilish imkonini beradi. Kelishuv bekor qilingach, Merlin ommaviy kompaniya maqomini yo'qotadi. Apple DriveAI haydovchisiz avtomobillar uchun IT tizimi ishlanmasini 200 million AQSh dollariga sotib oldi. Bu yutuq texnologiya sohasida faoliyat yurituvchi ulkan kompaniyaga Texasning ikki shahri, Arlington va Frisco yo'nalishlaridagi qisqa masofada harakatlanuvchi haydovchisiz mikroavtobuslar jihozlangan startap texnologiyalariga huquq beradi. Bitim DriveAI o'z faoliyatini to'xtatishidan va xodimlarni ishdan ommaviy bo'shatish haqida e'lon berilishidan bir necha kun oldin tuzilgandi. Natijada ushbu kompaniyaning o'nlab muhandislari Apple kompaniyasiga ishga olinadi. Va bu Tim Cook korporatsiyasi o'zining haydovchisiz avtomobillar loyihasidan voz kechmagani to'g'risidagi ma'lumotlarni tasdiqlaydi. Ehtimol skeptik, ya'ni har bir narsaga shubha bilan qarovchi odamlar mening fikrimga qo'shilmasliklari mumkin. Ammo startap uchun foydali tanishuvlar juda muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki ba'zida qarshingizda turgan odamning aslida kimligini, ya'ni u mijozmi, raqobatchimi yoki investormi bilmaysiz. Shuning uchun endi ish boshlayotgan har bir tadbirkor biznesga bag'ishlangan kasbiga oid tadbirlarda ishtirok etishi, bir-birlariga tashrif qog'ozchalarini berishi, nafaqat yaxshi do'st, balki ishonchli sheriklarni topishi mumkin bo'lgan joylarda ishlashi zarur. Poytaxtda tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash uchun Seed Space Nursulton texnologik maydon ishga tushirildi. Loyiha Astana Innovations tomonidan hokimiyat va Shvetsariyaning Seed Stars xalqaro investitsiya kompaniyasi bilan hamkorlikda amalga oshirilgan. Dunyoning turli shaharlarida uning 13 ta tarmog'i bor. Bu yerda 70 mingdan ortiq startapchilar malaka oshirishgan, bilimlarini mustahkamlashgan. Maydoncha shaharning texnologik muammolarini hal etishga ko'maklashuvchi vazifasini bajarish kerak. Poytaxtda muammolar mavjud va biz hamkor startaplar e'tiborini ularga qaratishga harakat qilyapmiz. Aslida Shvetsariyalik biznes angel va ustoz murabbiylar tarmog'i bu tashabbusni amalga oshirishga yordam berishga tayyor. Seedspace Nursulton mijozlariga ustoz murabbiylar, maslahatchilar va texnik mutaxassislarning katta tarmog'i xizmat ko'rsatadi. Ushbu maydoncha sharofati bilan mintaqa aholisiga poytaxt tashqarisiga chiqmasdan yetakchi va xalqaro startap ekotizim ishtirokchisiga aylanish imkoniyati yaratildi. Shahar hokimligi bizga maydoncha ajratib berdi. B Group ta'mirlash ishlariga yordamlashdi. Bir so'z bilan aytganda, hamma imkon qadar yordam qo'lini cho'zdi. Biz esa unga 100 ming dollardan ko'proq miqdorda sarmoya yo'naltirdik. Bu mablag'lar mebel, texnika va maxsus apparatlar xarid qilishga sarflandi. Keyinchalik biz bu mintaqada uning startap ekotizimi va tez samarali rivojlanishi uchun yana qanday imkoniyatlar yaratish mumkinligi xususida o'ylab ko'ramiz. Kecha kunduz 24 soat mobaynida mijozlar uchun ochiq bo'lgan ushbu innovatsion maydoncha 1100 kvadrat metrni tashkil etadi. Bu hududda 48 o'ringa mo'ljallangan coworking, ya'ni mijozlar uchun shug'ullanadigan joy, shuningdek 50 o'ringa mo'ljallangan 21 ta ofis bor. Ishning bunday formatda tashkil etilishi nafaqat ijtimoiy tadbirlar o'tkazilishi, balki co-living, ya'ni ishtirokchilarning birgalikda yashashini ham nazarda tutadi. Co-working это часть co-living. Bu qismini biz coworking, bunisini esa co-living deb ataymiz. Bu yerda odamlar raqamli ko'chmanchi konsepsiyasi asosida yashashadi. Ular hech qanday bir mamlakat yoki qit'aga aloqador emas. Xohlasa kelib ishlashi mumkin. Internet, ofis va bemalol yashashi uchun joy kerakmi? Mana marhamat, bizda shunday 7 ta xona bor. Yuring borib ko'ramiz. Bu 2 kishiga mo'ljallangan xona.
Bugun CSPS Nursultanning rivojlantirish dasturiga startaperlarni qabul qilish ishlari ketyapti. Uning asosiy maqsadi g'oyalarning salohiyatini aniqlash va ularning muvaffaqiyatli biznes keys sifatida rivojlanishiga ko'maklashish. Bundan tashqari ushbu dastur ustoz murabbiylar yordamida venture fondlarga taqdim etish uchun xalqaro standartlar bo'yicha o'z loyihasini tayyorlash imkoniyatini yaratadi. Shu tarzda ishtirokchilar xalqaro bozorga chiqish va 500 ming AQSh dollargacha investitsiya olish imkoniyatini qo'lga kiritishadi. Bizning ayni paytdagi vazifamiz birinchidan mintaqada faoliyat yuritayotganimizni imkon qadar hammaga bildirish. Ikkinchidan esa Seed Stars dasturini ishga tushirish va bu yerda dastlabki bir oy davomida yashash bepul ekanligini ko'rsatish. Bu startaplar o'z loyihalarini rivojlantirishi va salohiyatli investorlarni topishlari uchun juda ham muhim. Bizda investorlarning katta tarmog'i mavjud va gap faqat ular bilan til topishda. Shunday ekan, bizning asosiy frontimiz bu startup community, ya'ni bir maqsad sari borayotgan hamkor guruhlarni tuzish. Menimcha, yaqin 2 oy ichida biz bu yo'nalishda ancha ildamlab ketamiz. Ekspertlarning fikricha, bu rejalar amalga oshishining ehtimoli juda yuqori, chunki Seed Stars kompaniyasida startaplar rivojlanish darajasi yuqori. Agar butun dunyo bo'yicha bu ko'rsatkich o'rtacha 100 ga 40% ni tashkil etsa, bu yerda u 80% ga yetadi. Mening ismi Sharifim Asilbek Koshkarov. Men Pillows loyihasi, uy-joylarni ijaraga olish platformasi asoschisiman. Hozir men sizlarga ishimning samaradorligini oshiradigan 3 mobil ilova haqida gapirib beraman. Men bu loyihani boshlaganimda bizda hech qanday boshqaradigan vosita va metodologiyalari yo'q edi. Shunda biz ularsiz ishimiz yurishmasligini, bir joyda aylanib yotishimizni tushunib yetdik. Bizda muammolar juda ko'p edi. Ularni mana shu ilovalar yordamida hal etdik. Birinchi navbatda men Jiro vositasi haqida aytmoqchiman. Biz IT, ya'ni axborot texnologiyalari kompaniyasi bo'lganimiz uchun asosiy faoliyatimiz innovatsion mahsulotlarni ishlab chiqarishdan iborat. Ularni samarali ishlab chiqarish uchun Jiro vositasidan foydalanamiz. Unda Agile va Scrum kabi loyihalarni boshqarish metodologiyalari qo'llaniladi. Jiro'ni biz ish jurnaliga qayd etamiz va uni har bir ishlab chiqaruvchiga taqsimlab chiqamiz. Keyin har bir vazifa maqomini belgilab olamiz. Natijada biz loyihani samarali nihoyasiga yetkazishda kim qanday ishlaganini bilishimiz uchun uning butun tarixini ko'ramiz. Определять, насколько мы этот спринт эффективно закончили. Второй инструмент это Slack. Ikkinchi vosita bu Slack. Biz undan ixtirochilar guruhi bir-birlari bilan aloqa qilishlari uchun foydalanamiz. Bizning masofadan turib ishlaydigan dasturchilarimiz bor. Ular dolzarb va to'g'ri ma'lumotlarni olishlari uchun Slackdan foydalanamiz. Shuningdek, Slack yuqorida tilga olganimiz Jiro va GitLab kabi vositalar bilan o'zaro bog'lanadi. Ya'ni ular integrallashadi. Также Slack интегрируется с такими инструментами, как Jira, про который я сейчас уже говорил, из GitLab. Uchinchi vosita bu operatsion faoliyat uchun mo'ljallangan. U Bitrix 24 deb ataladi. Biz undan call markaz va sotish bo'limi ishini muvofiqlashtirish va optimallashtirishda foydalanamiz. Shuningdek, salohiyatli mijozlar bilan muzokaralar olib borilyapti. Ularning har birining vazifasi belgilanadi. Barcha masalalarni muhokama qiladigan chatimiz bor. Qolaversa, bizda har bir kishi bugunga rejalashtirilgan ishlari, nima ish qilgani, qanday muammolar borligi hamda ertaga nima qilmoqchi ekanligini kunma-kun qayd etib boradigan stand-up deb ataluvchi jurnalimiz ham bor. Какие у него были проблемы и что он завтра собирается сделать. Startupni ishga tushirish bu biz uchun har doim ko'plab kichik tashvishlar degani. Ammo agar ularni birlashtirsak, fakt bo'yicha faqat bitta xavotirimiz qoladi. Ya'ni loyihaning barbod bo'lishi. Aynan mana shu tahdid qo'rquv endi ish boshlagan tadbirkorlarni jon jahdlari bilan ishlashga da'vat etadi. Bir vaqtning o'zida u tadbirkorlarni boshlagan ishidan to'liq voz kechishiga ham undaydi. Bir tomondan qaraganda, startup muvaffaqiyatli kompaniyaga aylanishiga kafolat beradigan hech qanday omil yo'q. Ammo boshqa tarafdan qaraganda, loyiha nafaqat muvaffaqiyatli kompaniyaga, balki butun dunyoga mashhur korporatsiyaga aylanganiga ko'plab yorqin misollar bor.
Poytaxtlik tadbirkor Bekjan Yesenov Qozog'iston uchun noodatiy bo'lgan biznes. Bolalarni kuzatib boradigan Escort Kids xizmatini rivojlantiryapti. Bunday loyihani yaratish g'oyasi ehtimol har bir ota-onaga tanish bo'lgan muammolar tufayli yuzaga kelgan. Bolani maktabga yoki seksiyaga olib borish kerak, lekin uni olib boradigan odam yo'q yoki buning uchun vaqt bo'lmaydi. Bunday muammo ayniqsa katta shaharlarda yashaydiganlar uchun juda ham dolzarb. Ularga bu borada yordam berishi mumkin bo'lgan buvi va bobolari har doim ham yonlarida bo'lishmaydi. Garchi bizni taksi xizmati bilan taqqoslashsa-da, aslida biz undan mutlaqo farq qilamiz. Biz 100% oldindan to'lov tizimida ishlaymiz, shartnoma tuzamiz, bir oyga jadval tuzib olamiz. O'zi hozirdanoq butun maktab mavsumi davomida avto enagaga buyurtma bergan mijozlarimiz bor. Bu vaqt davomida biz ularning bolalarini maktabga olib borib kelamiz. Мы будем весь школьный сезон сопровождать этого ребенка. Bu xizmat quyidagicha ishlaydi. Avtoenaga mijoz yashayotgan uyning podyezdi oldiga kelib to'xtaydi. Kerakli qavatga ko'tariladi. Ota-onaning qo'lidan bolasini oladi va seksiyaga olib boradi. Mashg'ulotlar tugagach, avtoenaga bolani yana uyiga qaytarib olib keladi va ota-onasining qo'liga topshiradi. Oilamizda yana bir farzand, 3-chi o'g'il tug'ildi. Qizchamizni maktabga o'zimiz olib borishni rejalashtirgandik, ammo Nur Sultonda yo'ldagi tiqilinchlar tufayli bolani maktabga olib borish oson ish emasligini tushundik. Shuning uchun ushbu xizmatdan foydalanishga qaror qildik. Bizga uni do'stlarimiz tavsiya etishdi. 2 kun davomida biz o'zimizga avtoenaga tanladik va natijada qizchamiz Aliya u bilan birgalikda mamnun holda maktabga qatnay boshladi. Bugun ushbu kompaniyada 15 nafar avtoenaga ishlayapti. Ular bir nechta mezonlar asosida kuchli saralashdan o'tishgan. Birinchidan bu ishga faqat ayollarni olishadi. Ikkinchidan ularning mashina rulini boshqarish borasidagi tajribasi 3 yildan kam bo'lmasligi kerak. Uchinchidan esa bu ishga da'vogarlarning yo'l harakati qoidalarini buzgan, buzmaganligi, jarimaga tortilgan, tortilmaganligini tekshirib ko'riladi. Bu ishga kuniga 2 soatlar vaqtim ketadi. Mening farzandlarim katta bo'lib qolishgan va bo'sh vaqtim ko'p. Shuning uchun avtoenagalikka ishga o'tdim va boshqalarning bolalariga xizmat ko'rsataman. Joriy yilning kuzida startup asoschilari ariza qoldirish, xizmatlar narxini ko'rish, haydovchilarning anketasi bilan tanishish, bolalarni olib borishni xarita orqali kuzatish mumkin bo'lgan va shu kabi boshqa ko'plab ma'lumotlarni o'z ichiga olgan mobil ilovani ishga tushirishmoqchi. Boshlang'ich investitsiya 3 million tengani biz mahsulotning minimal ishlaydigan versiyasini sinovdan o'tkazishga, uni tushunishga sarfladik. Biz tekshirish o'tkazdik va loyihamizning iqtisodiyoti va ijobiy rivojlanishda davom etayotganining guvohi bo'ldik. Hozir biz odamlar bemalol ishonishlari uchun xizmatning aynan sifati bilan faol shug'ullanyapmiz. Bu kompaniyani yanada rivojlantirish uchun 10-15 million tenge miqdorida investitsiya jalb etishimiz zarur. Jalb etilgan mablag'larni xizmatimizni respublikaning boshqa shaharlarida ham kengaytirishga sarflaymiz. Startup asoschilarining ishonch bilan aytishlaricha, agar tasdiqlangan biznes rejaga qat'iy rioya qilishsa, 2019 yilning o'zida ularning bolalarini kuzatib boruvchi xizmati butun Qozog'iston bo'yicha birinchi raqamli xizmatga aylanishiga shubha yo'q. Yaqinda tez yetkazish xizmati ko'rsatadigan Glovo xalqaro kompaniyasi Qozog'iston bozoriga kirib keldi. Bu xizmat foydalanuvchilarga ilova orqali shahar hududida har qanday tovarni ko'pi bilan 45 daqiqa ichida buyurtma qilish, olish va jo'natish imkoniyatini yaratadi. Glovo bu Barselonaning 2015 yilda asos solingan va bugungi kunda dunyoning 22 ta mamlakatida 150 dan ortiq shahrida tarmog'i bo'lgan startapi hisoblanadi. Faoliyati davomida u McDonald's, KFC, Wendy's, Starbucks, Pizza Hut, Taco Bell, Carrefour kabi hamkorlariga xarid qilingan 40 milliondan ortiq tovarlarni ko'pi bilan 35 daqiqa ichida yetkazib bergan. Estoniyaning avval Taxify nomi bilan mashhur bo'lgan Bolt taksi xizmati o'z biznesini Qozog'istonda kengaytiryapti. Ayni paytda kompaniya Nur Sultonda foydalanuvchilarni qo'llab-quvvatlash xizmati mutaxassislarini tanlov asosida ishga qabul qilyapti. Umuman olganda, ushbu xizmat turidan dunyoning 30 dan ortiq mamlakatlarida 25 milliondan ko'proq yo'lovchilar foydalanishmoqda. 2018 yilda Bolt mijozlariga yo'lovchi tashish xizmati ko'rsatish umumiy narxi 1 milliard 200 million AQSh dollaridan oshib ketdi. Shu yilning o'zida loyiha 175 million dollarlik qo'shimcha investitsiyani jalb etdi va qiymati 1 milliard dollarga baholangan startap kompaniyaga aylandi.
Европаның Карелия Capital Venture Fonds'ы, TransferWise халықаралық өткізмелер тізімі асосиялардан бірі Давид Хайнрикус ва Германияның Daimler автомобиль ішлеп шығаруышысы компания фаолиятыда қошымча сармоядарлар сұфатыда іштірок етішеді. Ногахон бір нәрсе есіңізге түшсе, бақтиорліктен діліңіз ярышып, бұ оша яқымли тетикландыручы туйғы екенлігіні анық түшінасыз. Яңгілік яратуучы ташаббускорлар айнан манашундай кафиятті күнделік хайотта өз юлларын топшымақты. 2007 елді Стив Джобс дастлапке айфонны тақдим еткеніні ва оша пайтта хайолымда нымалар өткеніні жүді яқшы еслейман. Бұ хайрон қолыш, хайратланыш, илхомланыш еді. Үмит қыламан ки, бұндай туйғылар құрматли стартапчылар өз лайхаларыңызны тақдим ететкеніңізді сізнің аудиторияңызда хам пайда болады. Сіз білан Серик Акишев ва The World of Startups дастуры бірге болды. Яна эфир арқалы ұшырасқанша, хайр!